1600 atrofi deyek mana o'rtoqlar. Kerak bo'lsa, qiziq bo'lsa chiqinglar. Andijonga kelinglar. Yana bozor ham chiqasizlarmi? Koreyadanmi? 12 ta rasod aka. 12 ta rasod qiladi. Nech pul endi narxi aka buni? Sakadiske balonlari sirli holatda. 10 ta tepasi chiqaveradi. Kelishaveramiz. Ozmoz yetmagan kelishamizmi? Qarzga beramiz. Qarzga berib qo'yamiz. Variant masalan. Kutib beramiz ekanda, ha? Avgustda bersa bo'ldi aka, bir 5000 puli bor chiqsa qolgan variant qo'yib beramizmi? Qo'yib beramiz. 5000 puli bor. Propanda qancha yuryapti aka bu? Propanda 700 yuryapti, 650 700 yuryapti. 65 talingmi? 65. Qancha bilan to'ldiryapsiz? Endi ba meni yuribsiz. 150 ming so'm to'ladi. 150 ming so'm bilan to'ladi, 600 ga yaqin yuradi. 600 mingga, 600 kilometrga yaqin yuradi. 33 lik. Variant qilib beramizmi? Variant qilib beraveramiz, yarimini bersa yarimini. 5-6 oygacha qo'yib beraveramiz. Metanmi bu? Metanmi bu? Metan. Bitta metan bor xolos. Xo'p do'stlar, barchaga assalomu alaykum. Qo'qon mashina bozorida bahsimiz albatta. Ko'pchilik Qo'qon bilan Andijonda adashtirib yuboradi. O'zimga o'xshab mana hozir adashtirib yubordim. Andijon mashina bozoridamiz. Kia Carnival so'raganlar, Kia Carnival, Largus, Honda, xullas Volkswagen avtomobillar, undan tashqari Mercedes, Vito yo'q ekan bu yerda. Hyundai Star X'lar bor. Undan tashqari Kamaz avtomobillarini ham sumka qildim. Va uning orqasida Jack degan avtomobillari bor, o'rtoqlar. Narxi ham juda arzon, 1.5 ming dollarga sotiladi. Undan tashqari mana bu Volkswagenlar, tiniqlar 2014, orqamda Kia Bongo, Hyundai Star X'lar hammasidan bor. Videoni oxirigacha ko'rib, bir donada like bosib qo'yinglar, xudo xohlasa video dahshat bo'lgan. Videoni oxirigacha ko'ringlar, o'rtoqlar. Mana Andijon mashina bozori, o'tgan bozor kelmaganmiz. Bugun keldik. Haftaning juma kuni. Albatta. Hammaga omad, sog' bo'linglar. Albatta yangi video. Assalomu alaykum, sog' savdo internet magazinida narxlar yana ham arzonlashdi. Miroxstor 800 rubldan sotyapmiz. Saminova semirtiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganlar 4 xil 1.5 ming rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 ming rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik hozirgacha. Tojikistonda ochildi. Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi. Rossiyada o'zim oldindan bor, Turkiyada oldindan bor. Elektronli joy namozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi. Butun ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbehlari bo'ladi, zamzam suvlari, joy namozlari ham juda kashsinli. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib, sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikin, yo'qmikin deb ikkilanib o'tirmang. Bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. 150 xildan ortiq dori-darmonlar, odam sog'lig'iga kerakli hamma narsamiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. 2007-yil, hurmatli obunachilar, Kia Carnival minaman deganlarga o'zini motoriga metan qo'yib yuboribsizlarga, ha? Qancha yuryapti aka u metanda? 140 talik balon 200 km yuradi. Tagida. Tagiga bo'lmaydi. 140 talik, 4 ta balon bilan shunda? 230 talik, 200 o'tadi. 200 o'tadi. Qancha yurgan bu aka? 68 ming yurgan. 2007-yil. 68 ming? O'zini yurgani shunaqa? O'zini yurgani. 2007-yil o'rtoqlar Kia Carnival kam yurgani 68 ming yurgan. Ham uzunidan, tepasida lyuki boridan, aerobaklari, multirur, avtomat korobka, sidinalari qizida, konditsionerlar bor, magnitofon 68 ming mana o'zini yurgani deyapti akamiz. Ya, apparatlar bilan tekshirib ham. Ha, apparat bilan tekshirib ham olinaveradi. Xohlasa. Inilmagan ekan, pashtek, ha? Bu yiliga nisbatan u yurgani xunukroqda. Xo'p, sidinasi. Bu oxiringi qatori ham bormi yana bitta? Qatori ham bor-ku, unga D kategoriya kerak bo'ladi. Ha, D kategoriya kerak bo'ladi, lekin bor. Sotilishda qo'shib beramiz, aka. Qo'shib beramiz. Qo'shib beriladi mana, yana bitta qatori bor. Ko'pchilik sport yengish qo'yadi meni, sababini aytaman. Uzunida oxiringi qatori ham bor, ya'ni 3 qatorli bo'ladi, kaltasida 2 qatorli bo'ladi. Orqa bakda o'ynashlaydimi, aka? Ishlaydi ha sensorlari? Yo'q, bunda sensor yo'q. Bu sensor emas. Nima bu? Sensor emas, prostoy. Nasi qo'yilgan holat. Ha, prostoy bu. Ha. Ha. Tepa yo'qolgan deyapti. Sakadiske balonlari sirli holatda.
Neçə pul soruyor bizə kəbəngə? 10.5 min. Kəmə bor? Qancə qılışdı kə bunu? 10.200 qılışdı bir gəz o. Az gənə çü bir əzəkən də ha? Variantı var mı aşınan? Yetmə gəndi çıbçasını? Kelişəmiz. Kelişəmiz ha? Kütü verirəmiz. Telefon numarız? 99'lik 892 892 48 48 90 rakamı ya qo'ng'iroq qilish o'radi. Xudo xolasa kelishtiramiz. Firma raqamida o'tkazib beramiz, chiqarib beramiz firmadan. Xo'p. Xo'p, 2012-yil Hyundai Starex minaman deganlarga mana Hyundai Starex avtomobil o'rtoqlari gurzovoyi, ya'ni passajirni emas. Qancha yurgan bu aka? 347 ming yurgan dizelda bu. Dizelda elektropaketlar, airbaglar, ya'ni oynaniki, undan tashqari qulflash sistemasi, airbag, multi-roll deyiladi, avtomat korobka, sidinasi qiziydi, konditsioner bor. Xullas, ikki kishi mazax qilsangiz bo'ladi. Barchasi bor. Poli qilingan, linon tashlab qo'yilgan, linonga poli tashlab qo'yilgan ekan mana. Endi ichkarisiga oldin sidina bo'lgan bitta. Sidinasi bor uyda. Rossiyaga chiqib turaman o'zi. Ha, o'zingiz Rossiyaga qatnaysiz. Litsenziyalari bor. Ha, litsenziyasi bor. Nechta nobarasi aka? 2 tonna gacha oladi aka. 2 tonna. Bagaj 1 tonna bagaj. Ha, bagaji ham bor, pastda. Bagaj 1 tonna. Yig'ishtirib qo'yiladi. Bagaj i nima bo'lib 2 tonna yuk olasiz. 2 tonna qo'shtirib qo'yilgan. Risol qo'shtirilgan. O'sha zimli balondan ekan haqiqatan. Balon zimli balonda Starex 600 kilo yozilgan, lekin 2 tonna yukni ko'taradi mana. Kimga qiziq bo'lsa, kimga kerak bo'lsa shunaqa avtomobil izlayap turganlar bo'lsa, tayyor takmiti bor. Ya'ni qatnasangiz bo'ladi. Risolli resor bor. Nech pul so'rayapsiz endi aka buni? 10 ming nimadan chiqursan ki? 10 ning tepasi chiqaveradi, kelishaveramiz. Ozmas yetmagan kelishamizmi? Qarzga beramiz. Qarzga berib ko'ramiz. Variant masalan. Kutib beramiz ekanda, ha? Ha, avgustda bersa bo'ldi aka, bir 7-8 ming puli bo'lsa. Ha, qolganini, ha. Telefon nomeringiz? 94lik 433 55 52. 55 52 ga qo'ng'iroq qilish kerak, xudo xolasa. Bo'ldi, bozoringiz bersa aka, sog' bo'ling. Xo'p. 2014-yil o'rtoqlar Volkswagen so'raganlarga mana Volkswagen avtomobili. Hozir bir boshdan tanishtirib o'tamiz. Ochib yuboring aka. Motor moy yemaydi aka. Bu benzindan? Salarkada. Salarkada. 286 ming yurgan holatlari. 3 kishilik bu ya, albatta. Qiziq bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar. Airbag'i bor bunda ham mana. Avtomatik. Bemalol ikkita damas yukini olaveradi mana. Bundan qarab kulishlar bu yoqmaydi ekan. Ochilmaydi ekan. Nech pul endi aka bu? 12 ming aka. 12 ming so'rayapsiz, kami bor. Dizelda nechta rasxod qiladi? 9 ta rasxod qiladi. 2 tonna oladi. Oladi bemalol, xudo xolasa. Qancha qilishdi aka? 11 qilishdi. Bermadingizmi 11 ga? Naqd pulga berasizmi 11 ga? Hozirroq qo'ysa. Hozirroq qo'ysa yuradi. Telefon nomeringiz?
91 lik 288 78 71 ga qo'ng'iroqni so'radi. Kelishtiramiz, xudo xolasi. Ayb yo'q, rasxot yo'q, ortiqcha sarf xarajat yo'q. Ozmoz yetmaganini kutamizmi aka? Minaman deganlarga tayyor bo'lib qolgan avtomobil. Salarka ekanmi? Salarka, ha. Xo'p, Kia Carnival minaman deganlarga 2006-yil. Kia Carnival avtomobili o'rtoqlar. Ana ochib yuboring aka. Bu holatlari. Ushlab urganim qopmizda. Ya yo'q. Kojini sidinalar ekan. 277 ming yurgan mana. 277 ming yurgan avtomat korobka. Sidinasi qiziydi. Magnitofon, kojini barbod tepalarida mana luklari bor albatta. Airbaglar bor, multirol. Kimga qiziq bo'lsa, elektropaketlar, bakovoy qulflash tizimasi. Kojinni. Orqalari ham xuddi shunday B kategoriyada bemalol minsangiz bo'ladi. Buni ko'tarsangiz sedina bo'ladi. Hozir momentda barbob 2 kishilik barbob ketilaveradi. Uzunidan, ya'ni limuzinidan. Oh, metani bor ekan mana. Metallisidan so'raganlarga albatta metani bor. Neç pul endi aka narxi? 11 ming so'rayapmiz, kami bor. Qancha qilishdi bozor? 8 yarim tepasida. Ozmos qo'sib yurgizdiramiz mashinani. Ha, 10 tepasida yuradi. Telefon nomeringiz? 33lik 565 55 565 05 55 565 05 55. 565 05 55. 5 nechi edi? 500 yangi oldi. 33lik 395. Menga ko'rsating, o'zim aytib qo'yaman. 395 05 55. 05 55. 395 05 55. 395 05 55. 33lik, ha? 33lik. Variantni bera olamizmi? Variantni bera olamiz, ha, yarimini bersa yarimini. 5-6 oygacha qo'yib bera olamiz. Metanmi bu? Metanmi bu? Metan. Bitta metan bo'lsa xolos, ha? Bo'ldi aka, xo'p. Qancha yuryapti shunda? Bilib qo'yay shuni, ha? 270. 270 ming yuradi. 270 km yuradi, ha? Xo'p, bo'pti. Kraska bo'lib udar bo'lib kaltaygan joylari yo'q, ha? Xo'p. Bari bozordagilar hech qaysi syomkaga qiziqmayapti, o'rtoqlar. Olmagan narsasiga telefon qilaveradi degan uchun uni ko'pchilik og'izdirmayapti. Shu avtomobillar bor, kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Sotiladi hammasi. Kontora 2014-yil Largus so'raganlarga Largus bu nima metanmi? Parapana bu. Motori qanaqa buni? Renault motormi shu? Motor Renault ekan o'rtoqlar. Ko'pchilik shunaqa motordan so'raydi. Airbaglari bor, albatta. Konditsioner bor, magnitofon, chexol. Pollik sidina qiziydi ekan aka. Qancha yurgan bu? 370 ming? 370 ming yurgan. Orqalarida ham joylari bor. 7 kishilik B kategoriyada bemalol minsangiz bo'ladi. Lada Largus. Yoqilg'i nima bunda aka? Propan. Faqatgina propan. I benzinda ham yuradi, ha? Aka nechi pul ekan bu? 9 ming narx, ha? Kami bor. Qancha qilishdi? Qilishyapti 8 ming. 8 ming. Qilishdi bergingiz yo'q. Qo'lsasa yuradi. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 97lik. 97lik. 472. 472.
45-15. 45-15. Motorda rasxot yo'q. Yo'q, motorda rasxot yo'q. Kraska bo'lib, udar bo'lib, kalta yegan joylari? Kalta yegan, petnolari. Petnosi bor xolos-a? Mashina o'zingiz nomingizda. Generalni beraveramiz-a, xudo xolos. Propanda qancha yuryapti aka bu? Propanda 700 yuryapti-da, 650-700 yuryapti. 65 talingmi? 65. Qancha bilan to'ldiryapsiz? Endi ba, meni yuribsiz-ku. 150 ming so'm to'ladi. 150 ming so'm bilan to'ladi, 600 ga yaqin yuradi. 600 ming ga. 600 kilometr ga yaqin yuradi. Gap yo'q aka, bozoringiz bersin. Mana hurmatli obunachilar, Lars kerak bo'lsa albatta qo'ng'iroq qilib kelishib olsangiz bo'ladi. Propanda ekan, Renault motor albatta 2014-yil kelishilgan narxda sotiladi. Bir 5 ming puli bor chiqsa qolgan variant qilib beramizmi? Qilib beraveramiz, 5 ming puli bor. Honda desa 2010-yilda ishlab chiqarilgan o'rtoqlar. Kimga kerak bo'lsa albatta passajirni hozir bir boshda iloji boricha tanishtirib o'tishga harakat qilaman. Xo'p, salon holatlari pastki Karnivallarga o'xshab ketadi. Elektropaketlar bor, airbaglar, multirol albatta, avtomat korobka. Magnitofonlarigacha bor, konditsioner bor, sidina qizdi albatta. Chunki u pastga qo'yilgan mana pastda bari bor, tepada luki bor. Qancha yurgan aka bu? 190 ming yurgan, ha? Hamma yo'g'i. Polli bilan bo'lgan. Hamma yo'q toza. Polli bo'lgan. Ko'ryapsiz tozaligini. Tanirovka ruxsat bor aka, ha? Tanirovka ruxsati bor. Tanirovka ruxsat bor ekan. Bu yerga bemalol bitta 100 ta metan qo'yib olsangiz, bemalol bo'ladi. Ya'ni metan qo'yib yursangiz ham bo'ladi. Xohlasangiz mosidan yotqizsangiz, shu yerga kirib ketadi sidinasi. Barlari bor. Avtomat. Yoqilg'isi dizel aka? Benzin. Benzin, ha? Nechta rasxat qilyapti? Одной оно Америкага qarab chiqarilganda bu. Koreyadan. 12 ta rasxat aka. 12 ta rasxat qiladi. Nech pul endi narxi aka buni? 16 deyapti. 16 ming kami bor. Kami bor. Bozor narxi qildim buni aka. Bozor 14 ga qarab qildi. 14 ga bermayapsizmi aka? 13 tepasi qildi. Ha, 13 tepasida. Qildi. Bergingiz yo'q. Yo'q, bergan. 13 tepasida yuradi. Telefon nomeringiz? 90lik 622 622 1122 1122 ga qo'ng'iroq qilishingiz kerak, xudo xolasa. Motorda rasxot yo'q aka, xadoylar bo'lgan bunda, xado hamma yo'q zo'r, xudo xolasa. Yetmagan variant qilib berasizmi? Kutib beramizmi? Variant yo'q. Kutib beramizmi? Kutib. Kutib berilaveradi. Bo'ldi, xo'p, bozor bersa aka, sog' bo'ling. 89 Bartovoyda endi bu, to'g'rimi? Yo'q, Samosval aka. Samosvalmi bu? Bartovoyda o'ntarmaydigan. Ag'darma. Ag'darmasa, dokumentalmi bu aka? Dokumentalmi aka. Xo'p, 89-yil o'rtoqlar aka emas. O'z Bartovoyga o'xshab turadi, lekin Samosval, ya'ni Ag'daraydoqonidan sumka qilishni boshladik. Xullas, motor qismlari yaxshi. Hamma yo'q joyda, rammalari. Balon holatlari. O'rtalik holatda. Yangi qo'yganmiz oldin. Oldin, ha? Xo'p, kerak bo'lsa, shunaqasini izlab turganlar bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Aka, bu 2 silindrda, to'g'rimi? 2 silindrli. Ha, 2 silindrli, sabab uzun. Bittaga qiynaladi. 2 silindrli motorda rasxot yo'q aka. Bu nechta rasxot qiladi o'zi? Yurganiga qarab, endi nima yurganiga? Yukiga qarab, ha? Nechta tonna oladi o'zi bu? 15 tonna oladi, val standart aka. Xo'p. Val standart korobkalar tat, mo'z korobkalar hammasi tat. Endi katta shop oladigan shopurlar tushunadi. Val standart Xitoy va Kurgovoy no. Avto rasxoti yo'q. Rasxoti yo'q. Avto rasxot. Ramada treshina bor, ramada jinda yorug'i bor. Endi katta shopurlar o'zi tushunadi. Qoplangan rama, ramada yorug'i bor aka. Oldi ikkita balon yangi olib qo'ygan. Oldini. Ha, orqalari 70-80%. Xo'p. Kelishgala 10 tonnali.
Teleşke. 10 tonnalik. Teleşke Mostay'da bo'ladi, teleşkalar 10 tonnalik. Xo'p, nechta pul so'rayapsiz endi? 11 ming tushib beramiz endi. 11 ming so'rayapsiz. Devo bo'lsa ham barter qilamiz. Kami bor. Qarab, xudo xolasa. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Telefon nomeringiz? 95lik. 95lik. 005. 005. 2865. 2865 ga qo'ng'iroq qilishura. Xudo xolasa, kelishtirib beramiz. Mashina bo'lsa barterga ham beraveradi. Ha, devorgan barter qilamiz. Holatiga qarab aka. Holatiga qarab. Kelishilaveradi. Mashina bo'lsa, kelishaveramiz. Yetmasa biz beramiz pulini, yetmay qolsa ular beradi mashinani. Ha, barterga. Bo'ldi, bo'ldi. Ha, undan tashqari qarang, bu yetmay qolganini pulini kutib ham beraveramizmi? Endi misol o'zimizga tushib qolsa, xo'pchi vodiydan odam qo'qadigan odamni bo'lsa beraveramiz. Beraverasa, odamiga qarab kelishilganda qarab beraveramiz. Sotilaveradi. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin aka, sog' bo'ling. Bu spalnisi bordi endi aka, ha? Ha. Mana o'rtoqlar, salon holatlari, orqasida joyi bor. Dam ham olasiz. İyi plus iş qilyap turgan pamyetingizni ishda ham qilsangiz bo'ladi. Charchagingizda dam olasiz. Hamma yo'g'i joyida. Mashina tayyorlangan holatda endi. Ba'zi bir vaziyatlarga ko'ra pul kerak bo'lgani uchun sotilyapti. Tayyorlangan aka bu, ha? Umuman rasxod qilmaydi oliydog'i odam. O'tkazib beramizmi buni? Ha, o'tkazib beraman. Firmada bo'lsa bu, ha? Nomingiz aka. Ha, o'zingiz nomingizda firma raqami bo'lsa ekan. Bo'ldi aka, Andijonda o'zining mashinasi? Andijonda. Dokument bitib o'radi. Dokument bitib o'radi. Xo'p, bozoringiz bo'lsin. Bu antiqa avtomobil o'rtoqlar. Nomi ham antiqa, lekin emblema Toyota, i changangda emblemasini qo'yib qo'ygan Juk degan yuk avtomobil o'rtoqlar. Qo'sh balon bas, yakka balonli. Bort uzunligi qancha aka buni? Bort uzunligi 3 metr. 3 metr. Kak uvozlarga o'xshab ketganda aka. Uvozlarga o'xshab ketadi. Metan bor. Nech tonna oladi aka bu? 2,5 3 tonna oladi bemalol. Metani bor mana. Balon holatlari yaxshi. Rezinka qo'yib qo'yibdi. Ya'ni resorga rezinka qo'shtirilgan. Uozik bilan bir xil ekan pashtyoni. Рабочий машина мана. Неч пул энди ака бу? 25 миллион деп. Сомга 25 миллион. Кама бор. Неч пул кылышты? Кылышыпты. Канча? 15 16 17 15 лерге жүргүзөсүңбү? Жүрүптү 15 лерге я тепасыга жүрөм. 15 тепасыга жүрөм. 15 тепасыга жүрөт. Нах болсо. Нах болсо. Жүргүздүрөбүз. Азгина коссо болду махан. Телефон номериңиз? Шуну эстиде жоодашы номер. Хулласы ортолор телефон номери жок. Келиңлер көрүңлер. Макул келсе мана 15 миллион үстүндө жүрөт, Худо хакласа. Бу долларга канча болот энди? 1700-1800. Yo'q, ya ko'payib ketadi aka, bu 20 millionga borib qoladi unda. 20 ni pastroq kirishamiz. Xo'p, 1.5 ming ekanda, chiqib qursin 1.5 ming. 1600 atrofida. 1600 atrofida ekan mana o'rtoqlar. Kerak bo'lsa, qiziq bo'lsa chiqinglar, Andijonga kelinglar. Yana bozor ham chiqasizlarmi? Agar sotilib ketsa, omad, sotilmasa chiqasizlar. Kelinglar, ko'ringlar. Ukasining nomeri bor aka, lekin esidan chiqib qoldi nomer. O'shaning uchun telefoni yo'q.